Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. No, kirganimizdan so'ng mana yerda vход, bu o'zingizni eski akkauntingiz bo'lsa, shuni yozasiz. Men birinchisidagi, mana bu registratsiya bo'limiga o'tamiz bizlar. Chunki bizlar agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsak, registratsiya bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan 3 ta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. В одноклики, и telefon, и по email. Bu o'zingizni Gmailingiz orqali, no Gmail, endi sizlar nima deysizlar shu. И в одноклики bu tez va oson o'tish yo'li. Pa telefon bu endi boshidan birdan telefon raqami orqali o'tish. Bu bizlarga hozir muhim emas. Bizlar keyin ichidan to'ldiramiz telefon nomerni. В однокликini bosamiz. Bu yerdan strana, o'zingiz turgan davlat, no Ozarbayjon или Qozog'iston или Turkmaniston. No Melbetda ichida dollarda или yevro, no mana bu yerda rubl ham bor. Rubl yozsangiz, no chiqib keladi mana rossiyskiy rubl. Bizlar so'mda o'ynaymiz. Sport degan joyiga hozircha emas. MT701 promokodini kirgizamiz. Kirgizganimizdan so'ng mana bu yerda bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus и plus 290 ta bepul spin beradi. No, agar no, sportga stavka qilaman har doim deysalaringiz, sport tanlaysizlar. Kazino ham o'ynab turaman deysalaringiz, mana bu ko'proq bonus beradi kazino va games. И registratsiya. Ya'ni robot. И bizlarga akkaunt ochildi. Buni bitta skrin urib olamiz. Erta akkauntimizdan chiqib ketsa, yosh bolalar qo'liga tushib telefon kirib olishimizga oson bo'ladi. И mana bu yerda tepada настройка bo'limi bor, unda ochib turuvdi. И keyin mana bu yerda birdan pul to'ldirish va chiqarishni o'rgatib ketaman. Mana kошелekchani пополнить счет deganida schotimizni to'ldiramiz. Humo bor, Uzcard bor, и Payme bor, и Payeer или kriptovalyuta orqali to'ldirsalaringiz bo'ladi. И mana bu вывести minuscha, kошелekda oldida minuscha turgani schotdan pul yechib olish. Humo, Uzcard bor, и kriptovalyuta, и Payeer bor. Kimga qanday удобно, shunday yechib olaveradi. И mana bu yerda tepada mana zaryadkani oldida odamcha turibdi. O'shanga bosamiz и заполнять данные deganga buni to'ldirishimiz shart. Ismimiz, familiyamiz, отчество, дата рождения bu tug'ilgan sanangiz и oyingiz. Место рождения bu хуй его знает nima bu. Endi bu yerda область. Oblastga misol Namangan oblast, город. Endi Namanganni qaysi oblastidansan? Namanganni o'zidan. И adres registratsiya, Namanganni o'zidan registratsiya qilyapman deb yozasizlar. Tip dokument. Endi pasport to'ldirish, endi pasport to'ldirsangiz вообще удобно bo'ladi, chunki erta pul chiqarib kirgizayotgan payt problemalar bo'lmaydi-da, chiqarib bermasligi ham mumkin-da bir xil payt. Pasport kiritsalaringiz 100% chaq-chaq chiqarib tashlayveradi 5 minut ichida. И mana bu yerda parol boshida bergan ekranda skrin qildik-ku. O'sha parolni almashtirsak bo'ladi. Mana сменить parolni ustiga bosib, и привязка номер. Nomer ulaysizmi deyapti. Nomer ulab qo'ysak, no yaxshiroq bo'lardi. Chunki uni ham qanaqadir plyus taraflari bor. Shtob erta akkauntingizdan chiqib ketib eslay olmasangiz, nomer orqali kirsangiz bo'ladi. Promokodimiz MT701 100% bonus beradi. Birinchi depozit uchun 100 ming so'm depozit uchun no birga bir почти beradi. 100 ming bonus. 100 ming so'm uchun 100 ming bonus. No 200 ming bo'lib qaytadi. Qancha ko'p stavka qilsangiz, pul tiqsalaringiz, no 1 million tiqsalaringiz 1 million bo'lib qaytadi. И mana bu games o'yinlarini o'ynasalaringiz, no почти 3 barobar. Chunki bergan bonus ham hisoblanadi. Mana bu yerda boshida kazino va games o'yinlarini tanladik-ku. Kazino va mana bu o'yinlarni o'ynasa, gameslarda yana qo'shimcha bonuslar beriladi. Endi bilmayman qanaqa bonuslar beriladi. Balkim pul, balkim bepul spinlar berilishi mumkin. И mana bu yerda kazino bo'limida bu yerda ham shu. Bunda ham xuddi shunday. Boshida aytganimdek, shu pulingizni 3% ko'paytirib beradi. 1%. Chunki o'zingizni tiqqan pulingiz 1% и u yerda yana o'zingiz bonusingizni beradi 1% и mana bu kazino o'yinlarini o'ynasangiz, yana 1%. Почти 3%. 3% degani 100 000 so'mga depozit qilsangiz, 200 000 so'm bonusni olasizlar. Hammaga omad! Promokodimiz MT701.